O'zbekiston SSRining bo'lg'usi rahbarlaridan biri Yo'ldosh Oxunboboyev 1885-yilda Marg'ilon shahri yaqinidagi Joybozor qishlog'ida tug'ilgan. Uning bolalik paytlari juda qiyinchilik davriga to'g'ri keldi. Tirikchilik o'tkazishda o'ta nochor ahvolga tushib qolgani uchun yosh o'smirlik paytida Yo'ldosh O'zgan shahridagi bir boynikida mardikor, chorakor bo'lib xizmat qiladi. Onalarının otlarını bilmiyorum, otalarının otları Oxunbobo bo'lganlar. Opoqi mening kattalari bo'lgan, Eminjon opoqi, Solijon opoqi, Abdurahmon opoqi, Ibrohimjon opoqlar bo'lishgan, bular 5 o'g'il bo'lishgan. Hammasi Yo'ldosh Oxunbobo ukalari. Ukalari, 5 o'g'il, qiz bo'lmagan. Shu madikorchilik bilan kun kechirishgan. Katta dadamiz Temirbek Askarov katta karvon boshi bo'lgan. U yoqdan Anjonga shaharga tegalish narsalar olib kelgan, bu yoqdan o'sha O'zganga tegalishli joylarni o'morgan, ko'p tarbiya qilgan, yo'ldosh homizda katta bo'lgan biz dadamiz, katta dadamiz. U lavozimga ko'tarilib ketgandagi bobongizni ko'rishganmi yoki yo'ldosh homizni? Yo'q, ko'risha olmagan. Ko'risha olmagan, ha. Ki Anjonga kelganda kim keldi degandan keyin Markaz ijro komiteti raisi Osoqol keldi degandan keyin unda ham biz o'zimizni yo'ldoshu degan. Yo'ldosh xizmatkor bo'lib yurganda bu yerda. Yo'ldosh Oxunboboyev ikki davrni İki tuzumunu körgen şahsı sapılmadı. O 1885-yil Marg'ilon uyezdi tavallı topken bu kişi iki davrını körgen digen sebebi adli ailede tuğulgen. Aravakaş usta bugün ataları. Ve o ana şu Çar Rasiyası müstemlekeçiliği davrını körüp bir de yaşlı giden 16 yaşından paxta tozalar zavodida yuk ko'taruvchi bo'lib ishlagan. Haqiqatan ham Yo'ldosh Oxunboboyev ikki tuzum, ikki davrning odami edi. Qolaversa uning savodi sayoz, siyosiy darajasi yuqori bo'lmaganligi uchun ham Mikhail Kalininga o'xshagan makkor bosqinchilarning aldovlariga ko'radi. Shuning uchun Turkistonni bir necha bo'laklarga bo'lib tashlagan Kalinin Moskvaga qaytiboq Temir yo'l vokzalida miting uyushtiradi. Yer osti va yer usti boyliklarga to'la Turkiston zaminini qo'lga kiritganini faxr iftixor bilan gapiradi. Sovet davrini O'zbekiston Respublikasini davlat va jamoat arboblaridan biri bo'lgan Yo'ldosh Oxunboboyevning hayot faoliyatini kuzatar ekanmiz, bir necha muhim jihatlar e'tiborimizni tortadi. Birinchidan aytish kerakki, Yo'ldosh Oxunboboyev o'ta kambag'al oiladan chiqqan batrak va uzoq yillar mardikorlik qilgan, chorakorlik qilgan, boylarning xonadonida ishlagan va qanday qilib u sovet zamonida O'zbekiston Respublikasining katta mavqeyiga ega bo'lgan lavozimiga kelib qoldi degan savol paydo bo'ladi. O'zi aslida Moskvadan Mikhail Kalinin bu lavozimga boshqa bir nomzodni olib kelgan edi. Aniqroq qilib aytganda, o'sha paytda Sovet zamonida katta siyosiy arbob darajasiga ko'tarilgan Inomjon Xidraliyev Moskvadan tasdiqlanib, Mikhail Kalinin bilan O'zbekistonga kelib, ana shu lavozimga tayinlanishi kerak edi. Lekin nima uchun u emas, Yo'ldosh Oxunboboyev tayinlandi? Sabab nima edi degan savol tug'iladi. Inomjon Xidraliyev Moskvada uzoq yillar ishlab, Stalin, bu Kalinin boshqalarni hurmatini qozongan, bu 24-yilda Sovet Angliya muzokarasida qatnashgan, ya'ni shunaqa bir yaxshi odam bo'lgan, birgalashda kelgan. Yana 8-dan keyin buni birinchi
bo'lgan, bu ham birinchi sovetlar birinchi sezdi, hukumat tashkil qilingan. Va O'zbekiston Kompartiyasi markazchilik birinchi sezdi bo'lgan. Shu sezda O'zbekistonning rahbarlarini saylash vaqtida o'zaro kelishmovchiliklar bo'lgan, tarafkashliklar bo'lgan. Xalq komissar sovetlar raisi Fazlulla Xo'jayev Buxoro revolyutsiyasini qilgan, endi xalqchil. Endi markazchilik komitetining raisligiga Moskvadan siyosiy byurodan o'tib Inomjon Qudratli bo'lishi kerak. Farg'onalik delegatlar, Zarafshondan delegatlar, boshqa jamoatlar o'rtasida tortishuv bo'ladi. Yine Inomjon Qudratli bu vaziyatni bilib turib, endi eski odam rahbarlik yoza ko'p ishlagan. Farg'ona obkomining birinchi sekretari bo'lgan 23 yillarda yer suv ishlari xalq komissari bo'lgan, Stalinni 40 marta qabulda bo'lgan, Sovet Angliya muzokarasida bo'lgan. O'shanda Inomjon Qudratli Mixail Ivanovich Kaligiga aytadiki, men o'zimni nomzodim olaman. Bo'lmasa Farg'onadan topasan odamni. Qo'shchi Sayzun raisi bo'lib turgan Yo'ldosh Oxunboboyev. Shu chaqirib aytadi, mana shu men hozir seni dedi degan taklif qilaman. Sen desa bir markaz jo'g'ind raisi bo'lasan desa, Inomjon aka men savoz qanaqa bo'laman men sizga bo'g'ib bo'lasan deganda. Endi menimcha Qudratliyev hali unga qarshi nomzodiga qarshi aka guruhlar bo'lgandan keyin uni ham achchiq kelib qolganmi? Mana senga deb turib shu Yo'ldosh Oxunboboyev tavsiya qilganda. Kalininga ma'qul bo'lgan. Shuna ura-ura bilan Yo'ldosh Oxunboboyev markaziy komitet raisi bo'lgan. 1925 yilning fevral oyida Buxoroda sovetlarning bo'lib o'tgan qurultoyida Fayzulla Xo'jayev O'zbekiston hukumatining boshlig'i, Yo'ldosh Oxunboboyev Respublika Markaziy ijroiya komiteti raisi etib saylangach, O'zbekiston SSRning poytaxti Buxorodan Samarqandga ko'chiriladi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, poytaxt yana o'zgartirilib, Samarqanddan Toshkentga ko'chiriladi. Bu bilan sovetlar xalqini chalg'itish, odamlar orasida har xil mishmishlar tarqatish, vahimaga solish, qadimiy shaharlarimizning nomini tarix sahifalaridan o'chirish kabi nayranglarini ishga soladi. Qolaversa, mamlakat poytaxtining ayrim hududlardan juda uzoqda bo'lishi odamlarning kelib ketishga qiyinchilik tug'dirishini bilgan kommunistlar va buni kalta o'ylagan mahalliy rahbarlar bunga rozilik beradilar. Mustamlakat davridagi og'ir mehnat, mehnatga haq to'lashning juda pastligi mana shu Yo'ldosh Oxunboboyevni ham turmushida sodir bo'lgan voqealar hisoblanadi. Shuning uchun u mustamlakat davrini, podshoh Rossiyasi mustamlakachilik siyosatini butun vujudi bilan his qilgan inson hisoblanadi. Shuning uchun 1916 yilda mana hammamiz tarixdan bilamiz, mardikorlikka olish siyosati podshoh Nikolaykinni farmoni chiqdi. Bunga qarshi xalq qo'zg'olon ko'tardi. Bu farmon faqatgina xalqni qo'zg'olon ko'tarishiga turtki bergan narsa xolos. Asli sababi ularda o'sha milliy siyosati, og'ir eksploatatsiya, bizni butun moddiy boyliklarimizni tashib ketish, bizni haqiqiy xomashyo bazasiga, o'lkasiga aylantirilganligi xalqning umumiy noroziligiga sabab bo'lib turgan. Mana shu mardikorlikka olish haqidagi farmon shu qo'zg'olonni boshlanib ketishiga turtki berdi xolos. Shuning uchun ham butun hayotni vujudi bilan his qilgan, mana shu qiyinchiliklarni ko'rgan Yo'ldosh Oxunboboyev ham mana shu 16 yil qo'zg'olonida faol ishtirok etdi. Biz O'zbekiston Respublikasi kino, foto, fona milliy arxivi materiallarini xususan Yo'ldosh Oxunboboyev faoliyatiga bag'ishlangan hujjatli filmni kuzatar ekanmiz. Yo'ldosh Oxunboboyevni haqiqatan ham juda oddiy, kamtar va samimiy inson ekanligini kuzatamiz. Ayniqsa ayrim hollarda aytishadiki, Yo'ldosh Oxunboboyev eng katta lavozimga erishgan paytda ham uni avtomashinasida ketmon turgan ekan. Yo'lda
qandaydir suv urib ketgan ariqlarni ko'rsa yoki dehqonlarni uchratib qolsa, albatta borib o'sha ariqni urib ketgan suvni mashinasiga ketma-ketma borib to'g'irlab qo'yar ekan yoki dehqonlarga borib yer chopishga yordam berar ekan. Shu qadar sodda va kamtar inson bo'lgan. Lekin uning rahbarlik salohiyatini ko'pchilik juda ham yuqori bo'lgan deb ayta olmaydi. Chunki rahbarlik salohiyati juda ham keng miqyosli, tafakkuri baland, siyosatni tushunadigan, xalq muammolarini kerak bo'lsa markazga, Moskvaga dadil ayta oladigan jasur ma'lum ma'noda fazilatlarga ega bo'lishi kerak. Lekin Yo'ldosh Oxunboboyevda unaqa fazilatlar yo'qligi uchun u faqat bajaruvchi vazifasini o'tagan degan fikrlar ham bor. Adib To'ra Mirzoning maqolasida yozilishicha 1920-yilning oxirrog'ida Abdulla Qodiriy ilk bora Toshkent shahar sudi qarori bilan 6 yil muddatga qamaladi. O'sha kunning o'zidayoq O'zbekiston Oliy Kengashi prezidiumi raisi Yo'ldosh Oxunboboyev darg'azab bo'lib, tunda O'zbekiston Oliy sudining navbatdan tashqari majlisini chaqirtiradi. Yarim tungacha davom etgan majlisda Jumhuriyat Oliy sudi Toshkent shahar sudi hukmini bekor qilib, Abdulla Qodiriyni zudlik bilan ozod qilish to'g'risida ajrim chiqaradi va buyuk yozuvchi hibsdan ozod qilinadi. Sovetlarning 1937-1938 yillardagi qatag'on mashinasi ishga tushgandan keyin nimagadir Yo'ldosh Oxunboboyevning qatl-omga qarshi kurashi susayganligini kuzatish mumkin. O'zbekistonning o'sha davrdagi rahbarlarining mustamlakachilarga qarshi kurashi pasaygandan foydalangan kommunistlar 1930 yildan boshlab O'zbekistonning inon ixtiyori jilovini to'la xavfsizlik organlari ixtiyoriga topshiradi. Oliy Sovet, Markaziy Qo'mita Komissarlar Soveti va boshqa barcha idoralar qovoq tumshug'i osilgan chekistlarning qo'g'irchoq tashkilotiga aylanadi. Yo'ldosh Oxunboboyev O'zbekiston Respublikasining mas'ul lavozimida ishlagan o'sha pallada bilasiz 37-38 yillar o'tgan asrni bizni xalqimizni boshiga juda katta qatl-om, qirg'inbarot keltirilgan. Ana shunday paytda Yo'ldosh Oxunboboyev shu millatimizning oydinlari, xalqimizning buyuk daholari, katta siyosatchilar, jadidlarimizni nega himoya qila olmagan degan savol ham har birimizni qiynaydi. Nima uchun himoya qila olmadi Yo'ldosh ota? Chunki Yo'ldosh otaning gaplari Moskvaga, Stalinga yetar edi. Stalinga uning gaplari o'tar edi. Stalin uni buyruqlarini so'zsiz bajaradigan insonni yaxshi ko'rar edi. Lekin holbuki Yo'ldosh ota ana shunday murakkab vaziyatda xalqimizning oydinlarini himoya qila olmadimi yo himoya qilishga urinmaganmikan yoki o'zi xolamaganmikan degan savollarga ham javob qidiramiz. Aytganlar Stalinga bas, Kaliningga aytganlar. Kaliningga aytganlarda aralashma. Aralashadigan bo'lsang, salama shu nimaga tushib ketasan, qirg'inbarotga. Aralashma. Bu Sovet davlatiga o'sha aqllarni yo'qotish kerak bo'lgan o'sha paytda. Mamlakatda qatag'onni tashkilotchilari markaz bo'lgan. Markaz. Beriya, Stalin. Stalin yaxshi ko'rgan deyapsiz, Oxunboboyev. Bo'tqoq Stalin xatpat yozganmi? Men arxiv materiallarni ko'rgansiz-ku? Yo'q. Oxunboboyevni ko'rganim yo'q. Lekin Osmon Yusupov, o'sha Akmal Ikromov, Fazlullah Xo'jayev lar olib qatag'on qilgandan keyin Osmon Yusup bo'lgan. Osmon Yusup 38-yinchi yil Kandid Stalinga yo'l topib, bu yerdagi qatag'onlarni hammasini, qatag'onda kimlar ishtirok etyapti, kim qilyapti unda? Shularni hammasini chiroyli qilib yozishga majbur yozgan. Yejov ketmaganda Osmon Yusup ham nima qilishardi? Qamashi mumkin. Chunki Yejov bilmasdan Stalin Osmon Yusupning xatini o'qib bilib ularga bildirmasdan aytaylik saqlab qo'ygan. Bo'lmasa Osmon Yusup o'sha 37-38 yillardagi qatag'onni butun mohiyatini butunlay aytaylik nima qilib yomonlab boshqa qilib turib, buni tepasida mana ayrim shaxslar turibdi deb hali uchliklarda boshqalar hammasi bor turib
katlı boya olabilirken Stalin'i. Lekin Oxun Boboyev tepedeki buyruğu başkanı bacarışı da Özbek Ömür kandaş. Oxun Boboyev hem Osman Yusuf hem ya ancak kıynelgen. Bar yaptı, real vaziyette aitip Özbekistan'ın birinci rahbarı mamlayalım. Deyip anlaşıp merkezli tazlıkı, merkezli kıstavı, merkezli olup öğretken nokta siyasetine karşı kursatçıya ojistik için. Azaldan akıl inak yaşap geliyatken Türkistan halklarının ortasına nizo solish uchun Stalin milletler ortasındaki nizolarga xotima berish niqobi ostida chegaralanishni amalga oshirish taklifini ilgari surdi. Natijada Markaziy Osiyo hududi bo'lib tashlandi. Bu xildagi noinsoniy harakatlar Turkistonning qadimiy xalqlarini ijtimoiy siyosiy hayotiga, madaniyatiga, an'analariga katta salbiy ta'sir ko'rsatdi. Holbuki, mintaqa xaritasi qaytadan tuzilayotgan o'sha mash'um paytda Fayzulla Xo'jayev, Yo'ldosh Oxunboboyev kabi rahbarlar va vatanparvar jadidlarimiz birlashib, sovetlarning g'arazli rejalarini barbod qilishi mumkin edi. Lekin ular bu yo'lni tanlamadi, yoki kommunistlarning yolg'on va'dalariga ishondilar. Alal oqibat ilm ma'rifatda, madaniy taraqqiyotda dunyoning e'tiborini qozongan va bir necha ming yillik davlatchilik tarixiga ega bo'lgan go'zal Turkiston bo'laklarga bo'lib tashlandi. Qullikka mubtalo qilindi. Haligacha Markaziy Osiyo xalqlari uning jabrini tortib yashamoqda. 1925 yil O'rta Osiyoda milliy chegaralanish o'tkazildi. Shu milliy chegaralanish o'tkazishda sobiq o'sha ittifoqni oqsoqollik hisoblangan Kalinin, Mikhail Ivanovich Kalinin şu milli çekerlenişli ötkazışke Toshkent'e gelip katlaştı. Bana şu siyizde malum bir hayati tecrübeye ege bulgen, şu turmuşunu kurgen ve Sovet devleti hem sadık hizmet kılayetken Yoldaş Oxun Boboyevni Özbekistan Merkezi İcraiye Komiteti reisliğine tavsiye kılındı ve bu adam bana şu lavazımda 1925 yıl fevral ayında geldi. Hakikatte Yoldaş Oxun Boboyev bu kişi şu Çar Rusyası davrında teşkil edilen Rus düzen mektebi diye mi okumaydı? Savadları yoktu. Lekin ben öyleyim ben eski Arap alıbbasıda önçemişçe savadları bugün. Lekin bir arada oku yurtunu bitirmeyen kişi. Halk tülü de savadsız edilse bol uğradı. Yani halat dedi. Yapırken yaplarını eşitken adam onların savadsızlığı böyle neydi? Doğru, onların rahbarlık lavazına gelişleri bütülmeyen de ruhu vergen. Paxta zavodu da işleyen dastlab. Adli dehqon oilasidan çıkan, yazıştı, okuştı bilmeyen. 1921 yıllardan oladigan bo'lsak, o'sha davrdan boshlab siyosiy faoliyatga kirib kela boshladi. Opoqimi savodlari yo'q bas edi. O'sha O'zgerda ishlayotganlarida xat kelib qopti boyga. Xat kelsa, xatni olib o'qichimi uni deb bersa, hali qilmas ekan. Halini olib tursa, opoqim pastda turib menga berdiptilar. Ne bergan ekan, o'qib mana shunaqa ekan bu. Sen xat bilasanmi? Sen xat bilasanmi? Chiq baqa. Bugundan boshlab sen bularga boshliqsan. Sen xat bilar ekansan. Opoqim hujrada o'qigan ekanlar. O'shani bitirib chiqqan ekanlar. Yo'ldosh Oxun Boboyev faoliyatiga baho berayotganda uning sodda, samimiy va odamlarga juda mehribon inson ekanligini e'tirof etgan holda uning davlat boshqaruvidagi tajribasizligi, mamlakat ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy hayotini keng miqyosda tahlil qila olmasligi, yer va qishloq xo'jaligidagi islohotlarda yo'l qo'ygan xatolarni ham aytib o'tish, sovet zamonidagi kechagi rahbarning faoliyatiga ham aniqlik kiritadi deb o'ylaymiz. Bugungi kundagi o'sib kelyapti turgan yoshlarimizni mustaqilligimizga bir hurmat ruhida tarbiyalash, vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantirishda bunday buyuk ajdodlarimizni hayot yo'li, ibrat yo'li sifatida biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xususan mana shu Usmon Xo'jayev, Yo'ldosh Oxun Boboyev kabi buyuk ajdodlarimizni faoliyatlarini o'rganish,
ularni oila a'zolari bilan tanishish biz yoshlarga bugungi kunimizga va ertangi kunimizga juda katta bir dasturul amal bo'lishini muhtaram prezidentimiz qayta-qayta ta'kidlab, ularni faoliyatiga yana bir nazar tashlab, qilgan ishlarini ibrat sifatida bugungi kunda keng targ'ib qilish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Xalq orasida O'zbekistonning birinchi prezidenti ota deya e'zozga loyiq ko'rilgan Yo'ldosh Oxunboboyev o'ta kamtarona hayot kechirdi. Xalq ichiga kirib olgan, o'z ustida ishlagan. Lekin shundayki, juda kamtarona hayot kechirgan. Masalan, u oshni yaxshi ko'rgan, chunki qimmatchilik ash vaqtlarda o'zganda, boshqa yurganda, ya'ni bir qiyinchilik bo'lib boshlabdir. Ertalab soat 10'da oshni yeb, mashinasi bo'lgan aylanib ko'rib boshlabdi, oshni yeb qaytib kelavergan. Mazkur uy 1870-yilda savdogar Melnikov tomonidan qurilgan bo'lib, inqilobdan so'ng uy davlat tasarrufiga, ya'ni hukumat uyi sifatida sho'ro hukumatiga o'tib ketgan. 1932-yilda O'zbekiston SSR Markaziy ijro qo'mitasi raisi Yo'ldosh Oxunboboyevga berilgan. 1932-yildan 1943-yilga qadar Yo'ldosh Oxunboboyev mazkur xonadonda yashab, marhamat. Mana kirib kelgan xonadonimiz Yo'ldosh Oxunboboyevning uy xonadoni hisoblangan bo'lib, mazkur joyda Yo'ldosh Oxunboboyevning haykali bo'lgan bir vaqtlar. Undan tashqari yana qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, sho'ro hukumatı davrida mazkur mahallada butun O'zbekiston SSR hukumat a'zolari yashagan. Jumladan qarshimizdagi hovlida Akmal Ikromov, yana chap tarafdagi hovlida esa Fayzulla Xo'jayevlar yashab istiqomat qilganlar. Marhamat, mana uyga kiradigan bo'lsak, ushbu uy 1991-yilda mustaqillikdan so'ng qayta restavratsiyadan o'tgan. Old qismi almashgan. Ustunlari eskicha saqlanib qolgan. Mana ko'rganlaringizda vasajussa tarzida nima qilingan. Ushbu xonadonga qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, mazkur xonadonda bugungi kunda 5 ta xonasi bor. Bu ayvon qismi hisoblanadi. Devorlar qalinligi 70-80 santimetr bo'lsa, mana ko'rib turganingizda juda ham mustahkam qilib qurilgan. Balandligi 4 metr 30 santimetr. Shunchalik baland qilib nima qilingan. Bu xonalari kichik-kichik xonalardan iborat bo'lgan. Opoqim 43-yili o'tganlarida Stalin bu uypuyu bormi Yo'ldosh Oxunboboyevdi O'zbekistonda o'sha qatta desa mana shunaqa Marg'ilon uyezdida Joybozor mahallasida uyi yo'q ekan bitta bostirmasi bor ekan deyilganda o'sha O'ramsamorda 43-yilda uy qurilgan. Davlat uy qurib bergan. O'lganlaridan keyin uy qurib berilgan. Bu uyda birinchi ammam o'tirganlar, sonamam ham, erga tekkanlar Marg'ilonli odamlik, keyinini dadam ko'chib kelganlar. 50-yilda, shu bilan 50-yilda dadam o'tirganlar shu. Toshkentda uylari bo'lgan, davlatning uyi bo'lgan, keyin uni berilgan, Dom muzeyi ochilgandan keyin uy muzeyi yopilgan turibdi. Bugungi kunda mazkur uy xonadoni Madaniy meros agentligining Toshkent shahar hududiy boshqarmasi ushbu xonadonda o'z faoliyatini olib bormoqda. Mana siz shu kabinetda o'tirib ish olyapsiz. Bir paytlar mamlakatni boshqargan rahbar o'tirgan uyda o'tiribman. Men yelkamda katta bir mas'uliyat ham bor degan fikrda ham miyangizdan o'tadimi? Albatta, birinchi ilk kelgan kunlarimda mana shunaqa his tuyg'u yuragimdan o'tgan. O'ylaganman, mana shu xonadonda O'zbekiston siyosati vaqtida shu sho'ro hukumatdagi siyosatlar olib borilgan shu xonada o'tiribman. Yo'ldosh Oxunboboyev xonadonida faoliyat olib boryapman degan bir ana g'urur, mas'uliyat albatta. Marg'ilon shahrida sentrida muzey bor edi. Shahar muzeyi bo'lib qoldi. Opog'imning nomida menimcha hech narsa qolmadi. Yo'ldosh Oxunboboyev 60 yoshga yetmasdan vafot etdi. Центральный комитет Всесоюзной коммунистической партии и Совет народцаров СССР с глубоким прискорбием сообщает о смерти одного из выдающихся советских государственных деятелей, заместителя председателя Президиума Совета Союза СССР и председателя Верховного Совета Узбекской ССР Юлдаша Ахунбабаева. Ammo dang'illama uy joylar qurmadi.
Koçmas mülk, boylik jamg'armadi. O'zbekiston va o'zbek xalqini chin dildan sevishi, samimiy xulq-atvori bilan elning hurmatiga sazovor bo'ldi. Kolxozchilar halolini mehnat qilishlari natijasida kolxozni mustahkamlab, paxtani mo'l hosiliga ega bo'lmoqdalar. Ilgari zamonda bir umr qorni to'yib osh yemagan, 40 yamoq kiyimdan chiqmagan, qarzdan qutulmagan dehqon oilasi bugun kolxoz qurilishining qat'iy yengilmas g'alabasi natijasida baxtli, saodatli, kuch chaqchaq turmush qurmoqdalar. Bugun shahardagi har bir ishchi va qishloqdagi har bir kolxozchi eri ayollar o'z uylarini va ro'zg'orlarini yangi madaniy usulda qaytadan qurmoqdalar. Слышите, как бьется в земле его сильное сердце? Кто сказал, что Ата умер? Он жив. Ularning shundayin zavqli erkin turmushning tasvirlovchi yangi sho'x va inqilobiy ashulalarni eshitmoqni. Слышите, как бьется его сердце? Biz madaniyatimizni, vatanatimizni, ishchi va kolxozchilarning talablarini bundan ham to'la ta'min qilarli qilib tuzaylik. Bir so'z bilan aytganda, bugun Yo'ldosh Oxunboboyev haqida turli xil fikrlar, turli xil qarashlar izhor etildi, bayon qilindi. Yo'ldosh Oxunboboyev haqiqatan ham oddiy xonadondan tug'ilib, oddiy xonadonda o'sib, juda katta mashaqqatlar bilan, qiyinchiliklar bilan mehnat qilib, katta bir lavozimga erishgan shaxs sifatida uni hayotida ziddiyatli davr o'zining ifodasini topgan desak bo'ladi. Chunki xolaydimizmi yo'qmi, sovet zamoni Yo'ldosh Oxunboboyev bo'ladimi yoki o'sha paytdagi boshqa rahbar bo'ladimi, baribir unga o'zining siyosatini singdirar va ana shu siyosatni bajarishi majbur edi. Oddiy va kamtar Yo'ldosh Oxunboboyev ajoyib bir inson sifatida hammamizni xotiramizda qolishi shubhasiz. Qolgan xulosalarni esa o'zingizning izmingizga qoldirdik.